Satılar 1 milyon 400 bin so'mdan qo'ydik. 07 1 milyon 400 ming so'm. Biz ozgina telefonlar qimmatlab turibdi. Biza shunga qaramasdan narxlarni ushlashaylik. Bu yanda donasini 5 ming so'mdan bo'ladi. Undan tashqari qaranglar. Fayzda aksiya. Assalomu alaykum hurmatli Fayz obunachilarimiz. Bugun sizlarga Fayz Samsung telefon do'konimizda yangilikni e'lon qilib o'tamiz. Yangilikni boshlanishidan ko'rsangizlar ham bo'ladi. Shu yerda ko'rib turgan saylagan chexollarimiz obunachilar 5 ming so'mdan qo'yib berdik. Xolang bu yanda donasini 5 ming so'mdan bo'ladi. Undan tashqari qaranglar. Ko'rib turgan shisha laminatlarimiz ham 5 ming so'mdan aksiyada qo'ydik. Xolasizlar bundan ham qimmatroq bor. U ichanda bo'ladi, lekin bularimiz 5 ming bo'ladi. Keyin bunda naushniklarimiz geldi. Simli naushniklar zo'r sifatli. Bular ham narxini 5 ming so'mdan qo'ydik. Endilikda manzilni eslatib o'tayim. Manzilimiz bo'ladi. Buyoqimiz Urganch avtobusdan tarafdan doğru girib kelaverishda chap qo'lingizda joylashgan bo'ladi. Buyoqimiz esa Ko'nasum tarafdan doğru kelaverishingizda o'ng qo'lingizda joylashgan. Videomizga bir like bosib obuna bo'linglar. Biz boshladik. Yuring. Assalomu alaykum obunachilarimiz. Yine Allah shukr yana geldik, xudo xolasa. Obunachilar, Samsung modellerimiz budjet variantida boshlaydigan bo'lsak, A07'lerimiz gelgan, ya'ni 64'liki bo'ladi bu obunachilar 1 milyon 400 ming so'mdan qo'ydik. 07 1 milyon 400 ming so'm. Keyin buni 128 degan bog'i 1 milyon 500 ming so'm 4 ta bo'ladi. 4 ta 128lik. Yine ko'rganingizdek. Keyin buni 6 ta 128liki bor. 6 ga 128liki bor 1 milyon 650 ming. 1 milyon 650. Keyin buni 8 ga 256lik ham bor bizda. Tak, buni 8 ga 256lik yine 2 milyon so'mdan qo'yib berdik buni. Obunachilarimiz A07 eksklyuziv 8 ga 256lik kerak bo'lsa bizlarga kelaverasizlar, xudo xolasa. 8 ga 256lik narxi 2 milyon so'm, zo'r narx turibdi. Keyingi modellarimiz 17'lerimiz bor. Hozir trendda bo'lib turgan F bor. F17 bo'ladi. F17'miz bor, 5G prosessor bo'ladi, 2 milyon 150 ming so'm. Obunachilarimiz hozircha shu baholarimiz hozircha shunday baholar oshib turibdi. Shuning uchun tezroq kelib olasizlar. Keyin baho yana ozgina oshishi mumkin. Keyin A17'miz bor, 4 ta 128'liki bor, 2 milyon 100 ming so'm. Keyingisi 6 ga 128'likimiz bor, 2 milyon 250 ming so'm. Bu 2 milyon 300 bo'lgan bozorda. Keyin buni 256'lik ham bor. Buni 8 ga 256'lik bor, narxi 2 milyon 650 ming so'm. Hammasini 1 yillik garantiya bo'ladi, xudo xolasa. Keyingi modellarimiz M16 bor. M16'miz tak, hozir ko'rsatamiz ha. Ya'ni M16'miz unda chetda turibdi ekan. M16'miz bor, yana M16'miz. Buni narxi A16'larni aytib o'tadi bir og'iz. Hava. A16'miz bor, yana kimga kerak bo'lsa 1 milyon 900 ming so'm. Ajoyib narsa. Keyin M16'miz bor, 5G prosessor bo'ladi, bu 2 milyon 50 ming so'm. Keyin bundan keyingi modellarimiz A26'miz bor. A26 bor. A26'miz 3 milyon 100 ming so'm. Yana 3 milyon 100 ming so'm. Keyin A35'imiz bor, kimga kerak bo'lsa chotkivach. Yana kimga qiziq bo'lsa 3 milyon so'm aytib beramiz. Telefon shikarni telefon. Bunda M56 ham geldi ha. Keyin A36'larimiz bor. A36, obunachilarimiz keyingi modellarimiz xudo xolasa A36 bo'ladi. A36 8 ga 128lik. Narxlari chotki narxlar 3 milyon 600 ming so'm. Keyin buni 256'ligi bor. A36 8 ga 256'lik bo'ladi. Yana puli 3 milyon 900 ming so'm. 3 milyon 900 ming so'm. Undan keyingi model neyimiz bor? M36'miz bor, 5G prosessor. Puli 3 milyon 300 ming so'm. Keyin 56 modellerimiz bor. 56 modellerimiz 8 ga 128'liki bor. Yana narxi 4 milyon 250 ming so'm. Keyin buni 256'lik bor, 8 ga 256'lik. 8 ga 256'lik bo'ladi. Narxi 4 milyon 700 ming so'm. Keyin kimga qiziq bo'lsa A57 telefonimiz bor, 5G prosessor. A57 yana toza model. Kimga qiziq bo'lsa 5 milyon 100 ming so'm aytib beramiz. Keyin undan keyingi modellarimiz M'larimiz bor, eksklyuziv modellar. Galaxy M55 5G narxi 8 ga 256'likning narxi 3 milyon 360 ming so'm, zo'r narx. Keyin undan keyin M56 modelimiz bor, 5G. Bo'mshi 8 ga 256'lik bo'ladi, narxi 4 milyon 200 ming so'm. Keyin kimga qiziq bo'lsa Samsung S25F degan telefonimiz bor. Kimga qiziq bo'lsa, chotki narxlarda 8 ga 128lik 1 yillik ofitsialniy garantiya hammasini xudo xolasa 6 milyon 500 ming so'm. 6 milyon 500 ming so'm. Ha.
Keyingi modellerimiz. Bak hozir qaraydi. Keyin Redmi modellerimiz bor. Redmi'lerimiz var. modellerimiz bor. Tak. 1 milyon 250 ming so'mdan boshlar Redmi A5'imiz. E5'imiz budjetli variantlar, yine azgina endi obunachilarimiz azgina telefonlar qimmatlab turibdi. Biza shunga qaramasdan narxlarni ushlashga harakat etamiz. Xudo xolasa 1 milyon 250 ming so'mni 64ligi, keyin 128ligi bor 1 milyon 410 ming so'mdan. Keyingi modellerimiz xudo xolasa S15 Dimanda. ama 15 silamiz bor. 15'si, ama S15. 8'e 128'lik 6000 mAh akkumulyator 1 milyon 610 ming so'm. Obunachilarimiz ko'p vaqtini olmaylikda tez aytib turibmiz. Keyin Redmi S15 16 ga 256lik 6000 mAh akkumulyator bo'ladi. Puli 1 milyon 750 ming so'm. Keyingi modelimiz Note 14lar bor. Note 14'larimiz azgina narxlar oshgan narxlar. 6 ga 128lik 2 milyon 50 ming so'm. Keyin 8 ga 256'lık 2 milyon 250 ming so'm. Keyingi modelimiz, keyin Note 14 Pro bor. Note 14 Note Pro. 14 Pro. Tak, bunda. Note 14 Pro'muz bor. 8 ga 256'lıkını narxini beramiz 3 milyon 50 ming so'm etib beramiz. 3 milyon 50 ming so'm. Keyingi modellarimiz Note 15'imiz bor. Note 15 indagi. Bunday Note 15. Yo'q, 15'lisi bu. Note 15. Note 15 modelimiz bor. Kimga qiziq bo'lsa, toza model. 6 ga 128ligi bor. Bo'ladi 2 milyon 300 ming so'm. 2 milyon 300 ming so'm. Keyin Redmi qo'yar berdi. Keyin Redmi 15'ning o'zi bor. Redmi 15'ning o'zi. Bam zo'r telefon 7000 mAh akkumulyator bo'ladi. 16 ga 256lik 2 milyon 220 ming so'm. Keyin Note 15 Pro. Note 15 Pro. Note 15 Pro'muz bor. Elimda. Note 15 Pro. Note 15 Pro telefonumuz bor. Yine kimga qiziq bo'lsa 8 ga 256lik, xudo xolasa narxi 3 milyon 250 ming so'm. 8 ga 256lik 3 milyon 250 ming so'm. Keyin buni 12 ga 512ligi bor, u 3 milyon 850 ming so'm. Kimga qiziq bo'lsa. Keyin Pro Plus 5G da modelimiz bor. Redmi Note 15 Pro Plus 5G. Yana bam zo'rvach 8 ga 256'likini 4 milyon 600 ming so'm etib beramiz. 4 milyon 600 ming so'm. Buni ham aytib bering shuni. Kimga qiziq bo'lsa, keyin Note 14 Pro Plus 5G'miz bor. Bu Note 14 Pro Plus 5G bu 4 milyon 700 ming so'm. Sababi bu 12 ga 512lik bo'ladi. Chotki narx. Keyingi modelimiz Mi 15T. Mi 15T 12 ga 256lik bo'ladi. Narxi 5 milyon 700 ming so'm. 5 milyon 700. 5 milyon 700 ming so'm. Chotki narxlarda. Keyingi modellarimiz xudo xolasa Alloh shukriga tushuntirib o'tadi hozir. Honor modellarimiz bo'ladi. Honor. Keyin buni ham ko'rsatib o'ting obunachilarimiz. Bizlarni kanaldan chiqib ketmanglar, ko'rib turinglar. Oxirlardan ko'ringlar. Xudo xolasa nelarimiz bor? iPhone'larimiz bor. Hamma turidan bor. Yana. Bizlarda keyin kredit ham bor. Kredit kimga kerak bo'lsa kredit beramiz. Honorlarimiz yana X5C dan boshlanadi. 5 Plus C ekan bu. 1 milyon 450 ming so'm. Keyin 6'sılarımız bor yana 1 milyon 650 ming so'm 128'ligi. Keyin buni 256'lik ham bor. 256'ligi 1 milyon 800 ming so'm bo'ladi. 1 milyon 800 ming so'm. Keyingi modelimiz yana 7D bo'ladi. Buni xudo xolasa 2 milyon so'm etib beramiz. Bularni 7D'larning ichida bularda bonus ham beramiz. Xonalarga bonus qo'shib beramiz agar kimga qiziq bo'lsa. Undan keyingi modellarimiz 400 Lite'larimiz bor. Yana 400 Lite'larimiz bor 2 milyon 950 ming so'm. Keyin 400'imizning o'zi bor, endi 400'ning o'zi. 400'ning o'zi bor. Yana Honor 400'ning o'zi kimga qiziq bo'lsa, xudo xolasa 8 ga 256lik bo'ladi. Narxi yo'q, 400 Lite ekan bu. 400'ning o'zi boradi. Tak, 400 ni Yana shu ekan. esimda emasmi? Yana 400'ning o'zi bor ekan. Xudo xolasa bu ham 8 ga 256lik, narxi 4 milyon 450 ming so'm. Honor 400'ning o'zi. Bulara обязательно xudo xolasa bonus qo'shib beramiz. Keyin 400 Pro dan modelimiz bor. 400 Pro'muz bor. Kimga qiziqli bo'lsa, yana bu 12 ga 512lik bo'ladi. 400 Pro. Narxi 7 milyon 250 ming so'm. Bunga ham bonus qo'shib beramiz xudo xolasa. Keyin Spark 40 Pro dan modelimiz bor. Toza model. Spark 40 Pro ajoyib 16 ga 256lik bo'ladi. Pro. Narxi 2 milyon 500 ming so'm. Bu ham yaxshi telefon. Tavsiya etib bilamiz. Keyin bunda S9'larimiz bor. Kimga qiziq bo'lsa, Smart. Ustiramdan qo'yalım. Smart bundan bor. Smart ham bor buni havo. Smart bor.
Honor 9 Smart narxi 2 million 900 ming so'm bo'ladi. Keyingi modelimiz. Keyin Honor 9 bor. Honor 9 bu Smartdan sal qimmatroq bo'ladi. 3 million 700 ming so'm. Bu ham chotki variant. Bu 8256 lik bo'ladi. Keyin xuddi shu modelni 12256 ligi bor bizda. 12256 lik bo'ladi. Narxi 4 million 100 ming so'm. 4 million 100 ming so'm. Keyin 9 modellarimiz bor. Honor 9 8300 ampere akkumulyator bo'ladi. 8256 lik narxi 4 million so'm. Buning ham ichida bonusi bor xudo xolasa. 8256 lik 4 million so'm. Keyin buni xuddi shu modelni 12256 ligi bor. Buning narxi 4 million 400 ming so'm. Yana 12256 ligi 4 million 400 ming so'm. Keyin Poco modellarimiz bor. Kimga qiziq bo'lsa, Poco bor, Spark 30 Pro bor. 8 ni ham aytib bering shuni. 8 ham bor. Bunda yaxshi variant yana. Kimga qiziqli bo'lsa, Honor 8 2 million 550 ming so'm aytib beramiz buni. 2 million 550 ming so'm. Keyingi modellarimiz, iPhone'larimiz bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, iPhone'larimiz ham bor. Kredit asosida ham chiqadi, xudo xolasa. Bunda S'lar bor. Yo'q bu. Ha, bunimi? Bunda yani S variantlar bor. Kimga qiziqli bo'lsa, S20 2 Ultra bo'ladi. 12256 lik Vietnam Solidline mijozlarimiz Vietnam kerakda. Yana Vietnam dokument korobka bor. Narxini xudo xolasa 5 million 600 ming so'm aytib beramiz. 1 yillik kafolati bilan. 1 yillik kafolati bilan. Keyin xuddi shu modelni bizda 12512 lik ham bor. Yana 12512 kimga qiziqarli bo'lsa, bunga ham shu xudo xolasa 1 yillik kafolati bilan beramiz. Xudo xolasa yasangizlar. Keyin bizlar kredit ham bor, pasport evazini ham chiqadi. Kimga shunday telefonlar qiziq bo'lsa, xudo xolasa do'konimizga kelaverasizlar. Keyin 16 Pro bor. 16 Pro narxi ham yaxshi narxdan chiqqan. Havo. 16 Pro, iPhone 16 Pro. Yomkisi ham yaxshi buni, kimga qiziq bo'lsa 93 lik yomkis bo'ladi. 256 lik xotira bo'ladi. 810 dollar qo'yibmiz, yana. 810 dollar, xudo xolasa. Kimga qiziq bo'lsa, buni ustida ozgina kelishsak bo'ladi buni. Gelsangizlar yana ko'rib olaverasizlar. 8200 yo'q, 256 lik xotira, xudo xolasa. 16 Pro 93 yomkis, yana zo'r ishlangan, akkuratni 810 dollar. Keyin bizda 15 Pro Max'imiz ham bor. Kimga qiziqarli bo'lsa, Bu 15 Pro bor. 15 bunday ekan, 15 Pro Max. Ha, bunday. 15 Pro Max'imiz bor. 15 Pro Max'imiz bor. Yana 92 yomkis bo'ladi. 256 lik xotira, 800 dollar qo'yganmiz. Buni gelishtirib beramiz. Yana holati ideal, chotki. Dokument korobka bor, 1 yillik garantiyasi bor. Xudo xolasa kimga shunday qiziq bo'lsa, kelaverasizlar. 13'imiz bor, 16'imiz bor, 11'lerimiz bor. Keyin bunda arzlaroq 14 Pro'miz bor. Kimga qiziq bo'lsa, 14 Pro'miz bor. Yana 128 lik xotira bo'ladi. Buni ham zo'r narxda beramiz. 5 million so'm aytib beramiz. Kanaldan ko'rib keldim desangizlar 5 million so'm aytib beramiz. 1 yillik kafolati bor, xudo xolasa. 128 lik bo'ladi. Yana shunday yangiliklarimiz bugungi kunda Face Samsung do'konimizda. Xudo xolasa Samsung, Redmi, Honor, iPhone'lar kerak bo'lsa, shunday narsalarimiz bor, xudo xolasa. Xudo xolasa kelaverasizlar, o'zim shu yerda bo'laman. Xudo xolasa sizlar zo'r narxda qilib beramiz obunachilar. Shunday aksiyalar davom qilib turibdi. Sizlar uchun xizmatdamiz. Like va agar Alloh shukr bo'lmasa bu yerda, xudo xolasa mushtariydan qizimiz bo'ladi. Hayotbekdan shogirdimiz bor, shular bo'ladi. Mabodo Alloh shukr ko'chada video tushirib bergan bo'lishi mumkin. Esa like va obunasilardan görüşguncha xayr.